Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli kanal kuzatuvchilari, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va ushbu video tarqalishi hamda do'stlaringiz ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga yuborishni unutmang. O'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda qurtlarini yo'qotib, 10-15 kiloga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog' va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kiloga ozmoqchi bo'lsangiz, Saf savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz kafolatga ega. Yomon insonni jonini Azroil qanday oladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: Mo'min inson bu dunyoni tark etayotganida jannatdan farishtalar kafan olib kelishadi va uni yoniga o'tirishadi. Shunda Azroil kelib: "Ey pok jon, Allohning rahmati va marhamati ila badandan chiq" deydi. Jon chiqgach, farishtalar uni jannatdan olib kelishgach, kafanga o'rab osmonga olib ketishadi. Ammo gunohkor bir inson jon taslim etayotganda Azroil alayhissalom unga qarab: "Ey nopok jon, Allohni g'azabini keltirgan holda badandan chiq" deydi. Shunda badandan chiqgach, farishtalar bu jonni osmonga olib ketishadi. Uni xidi badbo'yligidan osmondagi barcha farishtalar norohat bo'lib: "Bu qaysi gunohkorni ruhi edi, buncha badbo'y?" deb so'rashadi. Shunda ruhni olib ketayotgan farishtalar insonni xunuk nom ila aytishadi. Hozirgi kunda shu narsalarni birovga eslatsangiz, qo'ysangchi, bu hammasi yolg'on, yo bo'lmasam kim u dunyoni ko'rib kepti deyishadi. Alloh taolo qasam ichib aytgan: "Insonlarni tiriltirish u yerda tursin, hatto ularni barmoq izlarini ham o'z holiga keltiramiz" degan. Ya'ni qiyomat kuni siz tirilganingizda dunyodagi barmoq izlaringiz ham qayta tiklanadi. Ishonmaganlar qiyomat surasini o'qib ko'rsin. U yerda shunday deyilgan: "Qiyomat kuni bilan qasam va malomatchi nafs bilan qasam, inson bizni uning suyaklarini jamlay olmas deb o'ylarmi? Ha, biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltirishga qodirmiz." Qiyomat surasi 1-dan 4-chi oyatlar. Hozir 90ga kirgan bir insonni oldiga borib undan so'rang: "Siz 90 yilni qanday o'tkazdingiz?" deb. "U qanday o'tdi?" deng. "Allohga qasam, deyarli hammasi shunday javob berishadi. Bilmay qoldim. Xuddi bir ko'z ochib yumganday o'tib ketdi" deyishadi. Ammo biz 25 yoki 30 yoshda bo'lsak, o'zimizni aldaymiz. "Ehey, hali bor-ku" deb. "Allohim, o'zing bizga rahim qil. Sendan boshqa hech kim abadiy emas."